İctimai tarmoqlarni kuzatsangiz turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari aks etgan lavhalarni ko'rasiz. Bu yo'l transport hodisalarining ba'zilari ehtiyotsizlik oqibatida yuzaga kelsa, aksariyat qismi harakat ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalari talablarini qo'pol buzishlari natijasida. Mashg'ulotlarga bepisandlik bilan qarab, ayrim darslarni o'tkazib yuborishlari ham sir emas. Barchani birdek tanqid qilishni istamasdik-ku, lekin kuzatuvlarimiz shuni ko'rsatyaptiki, yo'llarda harakatlanayotgan aksariyat harakat ishtirokchilari yo'l harakati qoidalari talablarini o'zlariga aloqasi yo'qdek tutadilar. Harakati ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalariga rioya etishi uchun mas'uliyatini oshirish, ularda qonunlarga nisbatan hurmat hissini yuksaltirish maqsadida qonun va qonunosti hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgandi. Sodir etilayotgan har bir qoidabuzarlikning xavflilik darajasi alohida o'rganilib chiqilib, tegishli jarima miqdorlari belgilandi. Qoidabuzar harakat ishtirokchilari bunday yuqori jarima miqdorlarini to'lay olmasliklaridan shikoyat qiladilar va uning oddiy yechimini ko'ra bilmaydilar. Agarda siz tartib qoidani buzmasangiz, hech kim sizdan jarima undira olmaydi. Yana bir juda muhim jihatni eslatib o'tishni lozim topdik. Haydovchi qoidabuzarlik sodir etsa, jarimaga tortiladi. Shu bilan zirak haydovchi o'ziga tegishli xulosani chiqarib olishidan umid bor. Haydovchining qaltis va noo'rin xatti-harakati natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa-chi, afsuski, yuqori jarima miqdorlaridan kuyingan haydovchilarning barchasi ham bu haqda fikr yuritmaydilar. 2020-yil 22-sentabr kuni soat taxminan 18:20larda Rohat tomonidan kelayotgan bardan ko'rilgan avtoulovni Toshkent shahar Yashnobod tumani Tixay ko'chasi bo'ylab boshqarib borib, olib qochib qolgandan keyin men oldimni qarasam odam chiqib qoldi. Noma'lum piyodani harakati bo'ylab harakatlanib ketayotgan piyodani urib yuborgan. Tormoz bosdim, signal chaldim. Tormozdan borib urib oldim odamni. Afsuski, yo'l transport hodisalari so'nggi vaqtlarda oshib bormoqda. Faqatgina davlatning o'zini harakati bilan bizni biror natijaga erishishimiz qiyin-da. Hozir yoshlarimiz quloqiga naushnik taqib, telefonda gaplashib yo'l qatnovi qismini kesib o'tadi. Bevosita yo'llarda harakatlanish madaniyati ham oilada olgan tarbiyasiga bog'liq bo'ladi. Eng avvalo, bunday ko'ngilsiz hodisalar, fojialar qatoridan o'rin olib qolmang deymiz. Buning uchun esa siz ham, yo'lda harakatlanayotgan boshqa harakat ishtirokchilari ham yo'l harakati qoidalariga amal qilib, o'zaro hurmatni unutmaslik kerak. Shu oddiy talablarni bajarmagan yoki bajarishni istamagan harakat ishtirokchisi nafaqat o'ziga, balki boshqa insonlarga ham jabr qilib qo'yishi mumkin. Poytaxtimiz yo'llarida sodir etilgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari aks etgan lavhalarni namoyishidan maqsadimiz nima?
o'ylab ko'rganmisiz? Ijtimoiy tarmoqlarda bunday lavhalarni kunda ko'rish mumkin. Hatto bilib-bilmay muhokama qiluvchilar, vaziyatni o'zini qarichi bilan o'lchab, tomonlarni o'rinli-o'rinsiz ayblovchilar, xato xulosa chiqaruvchilar ham oz emas. Demak, ijtimoiy tarmoqlarda shunday imkoniyatlar bor ekan, unda alohida ko'rsatuvlar tayyorlanishdan maqsad nima? Maqsadimiz esa doimiy ta'kidlaganimizdek siz azizlarning xavfsizliklaringizni ta'minlashga hissa qo'shish, boshqalar yo'l qo'ygan xatoni mutaxassislar yordamida yoritib, ibrat sifatida ko'rsatish, ketma-ket qoidabuzarlikka yo'l qo'yadigan tartib-intizomni, yon atrofdagi boshqalarni mensimaydigan ayrim harakat ishtirokchilarini bir oz mushohada yuritishga chaqirishdir. Deyarli kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali biron bir lavhani ko'ramiz. Uy mayda to'qnashuv bo'ladimi yoki og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi bo'ladimi? Ilgari ham yo'l transport hodisalari shunaqa tez-tez sodir etilarmidi yoki keyingi yillarda bu ko'paydimi? Avvaldan yo'l transport hodisalari sodir bo'lib kelgan. Afsuski, so'nggi vaqtlarda oshib bormoqda. Aynan shu poytaxtimiz yo'llarida yo'l transport hodisalarini oldini olish va ularni yuritish, tergov qilish sifatini oshirish maqsadida hozirgi kunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, tergov boshqarmasida yo'l transport hodisalari bilan bog'liq jinoyatlarni tergov qilish bo'limi tashkil etildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda yiliga milliondan ortiq kishi avtohalokatlar oqibatida hayot bilan vidolashar ekan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotga ko'ra, joriy yilning o'tgan 10 oyi mobaynida poytaxtimiz yo'llarida 635 ta turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisasi sodir bo'lib, uning oqibatida 102 kishi vafot etgan. Jarohatlanganlar 704 nafarni tashkil etadi. Bu raqamlarga oddiy raqamlar deb emas, balki biroz o'zgacha nigoh tashlaydigan bo'lsak, ko'z oldimizda juda achinarli manzara namoyon bo'ladi. Chunki bu jonsiz raqamlarning har birini ortida jondan aziz bo'lgan yurtdoshlarimizning hayoti turibdi. Bu yil, ya'ni 2020-yil nafaqat biz uchun, balki butun dunyo uchun sinovli keldi. Ko'pchiligimiz yaqinlarimizdan, do'st birodarlarimizdan bevaqt judo bo'ldik. Bu ayriliqlar bizni teranroq fikrlashga, insonlarni, ne'matlarni qadrlashni, bir-birimizni asrab-avaylashni o'rgatishi lozim edi. Lekin yuqorida keltirib o'tilgan raqamlar insonlar o'zlarining xatti-harakatlarini nazorat qila olmasliklari, yo'l harakati qoidalarini pisand qilmasliklari oqibatida o'sib borayotganini ko'rsatadi. Hammamizga ma'lumki, jamiyatning eng quyi bo'g'imi bu oila hisoblanadi. Bevosita yo'llarda harakatlanish madaniyati ham shu oilada olgan tarbiyasiga bog'liq bo'ladi. Asosan hozir sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari piyodalarni e'tiborsiz yo'llarni kesib o'tishlari, ularni o'z majburiyatlarini bilmasliklari yoki haydovchilarni o'z-o'ziga ishonish va beparvolik sababli tezlikni oshirishlari yoki spirtli ichimlik ta'sirida transport vositalarini boshqarishlari, yo'l harakati qoidalariga qo'pol ravishda amal qilmasdan harakat ishtirokchilarini harakatlanish madaniyatini unutib qo'yishlari sabab bo'lmoqda. Sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining tahlili aksariyat hodisalar tezlikni me'yordan oshirish yoki mast holatda avtomobil boshqarish, harakat davomida telefon moslamalaridan foydalanish, yo'l chiziqlarini pisand qilmay qarama-qarshi yo'nalishga chiqish, bir so'z bilan aytganda, harakat ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalariga amal qilmasliklari oqibatida sodir bo'layotganligini ko'rsatmoqda. Yana bir achiq haqiqat. Har uchta yo'l transport hodisasida piyoda ishtirokini ko'rish mumkin. Yon atrofimizda kim bilandir sodir bo'layotgan bunday ayanchli holatlar negadir ko'pchiligimizni befarq qoldirayotgani, bu muammoning yechimini topishga to'sqinlik qilayotgani ham aniq. 22 sentyabr kuni ishdan qaytayotdim. Rohat tomondan kelyotdim, bardan ko'rdim. Shu manba Yangobodda oldida anaqa milliy gvardiyaning to'g'risida. Endi mashinalar ko'paydi, probka paytida. Soat nechi edi taxminan? 6:20 edi. Kechki payt. 2020-yil 22-sentyabr kuni soat taxminan 18:20 larda 1987-yilda tug'ilgan To'laganov Xurshid Maksidjanovich davlat raqami 01N768MA bo'lgan GAZ-24 rusumli avtoulovini Toshkent shahar Yashnobod tumani Tixay ko'chasi bo'ylab boshqarib borgan. Oldimda Damas ketyapti ikkita. Olib qochib qoldi,
olib qochib qo'ygandan keyin men oldimda qarasam odam chiqib qoldi. Signal chaldim, qochmadi. Yo'l o'rtasiga ketyapti. O'zi 3 ta qatorli yo'l. Hozir qurilish ketyapti, 2 ta qator bo'lib qolgan. Bu yoqqa tosh shag'al bo'lib yotibdi. Siz qaysi tomonda edingiz? Men 10 tomonda ketyapdim, shag'al oldida. Endi bu yoqqa qochsam bo'lmasdi. Shag'al ustiga chiqib ketardim. Men qo'rqib qotsam katta mashina ketyapdi. Milliy gvardiya harbiy qismi qarshisiga yaqinlashib kelgan vaqtida 50-60 yoshlardagi noma'lum piyodani harakati bo'ylab harakatlanib ketayotgan piyodani urib yuborgan. Tormoz bosdim, signal chaldim. Tormoz bilan borib urib oldim de odamni. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismi bilan fuqaro To'laganov Xurshid Maqsudjonovichga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va yo'l transport hodisasi yuzasidan bir qator tergov harakatlari olib borilgan. Ya'ni sudga oid tibbiy ekspertiza, sudga oid transport trassologiya ekspertizasi va sudga oid avtotexnika ekspertizalari. Qanaqadir voqea joyiga tezkor tergov guruhi chiqqan va birlamchi hujjatlar, ya'ni hodisa sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechirish tergov harakatlarini amalga oshirish natijasida voqea joyida aniqlangan tormoz izi mavjud. Tormoz izidan haydovchining tezligi aniqlangan. Haydovchimizning tezligi 70 km/soatdan baland bo'lgan. Necha yildan beri mashina boshqarasiz? 2004 yildan beri. Qoidalarni buzasizmi? Endi bo'lib turadi. Qanaqa qoida buzadi? Yo'q, misol chizuv bosib qo'yaman. Remen yo tezlik. Haydovchimizni boshqarib ketayotgan avtomashinada haydovchidan tashqari yana 2 nafar yo'lovchisi ham bo'lgan va ushbu yo'lovchilar ham mazkur holatga bevosita guvoh bo'lib qolishgan va ushbu yo'lovchilarni ham biz jinoyat yuzasidan guvoh tariqasida so'roq qilganmiz. Urib yorgandan keyin birinchi yordam ko'rsatdim. Bolnitsaga olib bordim, yotqizdim. Yo'l transport hodisasidan so'ng piyodaga yuzlangan vaqtda haqiqatda tan jarohatlari mavjudligi ko'rgan haydovchini o'zi va haydovchini o'zi o'zini ham fuqarolik burchi tariqasida ham piyodaga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida eng yaqin shifoxonaga olib borgan. Ya'ni Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazining Toshkent viloyati filialiga. Ikkinchi kuni anaqaga borib keldim, keyin MRT-ga boshlarini tekshirtirganda olib borib keldim. Yo, hammasi yaxshi chiqdi. Qanaqa jarohat olgan edilar? Boshlar yorildi. Oyoq sinmadi. Yo, hech qat sinmagan. Prosta boshlari, yon qismi yorildi, bo'ldi. Boshinga qilich kelsa ham to'g'risini ayt degan maqolni ko'p marta eshitganmiz. Eshitganmiz-u, lekin hamma ham mag'zini chaqmagan ko'rinadi. Bir marta yolg'on ishlatgan eng to'g'ri so'z kishi ham birovga emas, avvalo o'ziga, obro'siga putur yetkazadi. Ayrimlar biz bilan suhbatda negadir yolg'on ishlatadilar. Biz bundan xafa bo'lmaymiz. Harakatini xaspo'shlashga, yengillashtirib ko'rsatishga harakat qilyaptimi? Demak, o'zining xatosini tilida bo'lmasa-da, dilida anglab turibdi. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi natijasida piyoda Azimatov Sobir Boymatovich bosh miya yopiq jarohati, bosh miyaga qon quyilishi, bundan tashqari chap yelka sohasini sinishi kabi va boshqa turdagi og'ir tan jarohatlarini olganliklari aniqlangan. Bundan tashqari piyodamizni qon tarkibida alkogol mahsulotlari mavjud emasligi ham aniqlab o'tilgan. 3-kuni
Soat gecesi kilede otu patladı. Halatımızı 2020 yıl 22 sentyabr günü bugün bose piyodamızı 2020 yıl 25 sentyabr günü Respublika Shoshilinch Tez Yordam İlmi Markazı Toshkent viloyati filialinin jonlantirish bo'limida vafot etgan. Shaxs noma'lum piyodani shaxsini aniqlash maqsadida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan kunning o'zida piyodadan barmoq izi olinib, ushbu olingan barmoq izlari ekspertizaga berilgan. Buning natijasida ushbu shaxs Azimatov Sobir Boymatovich ekanligi ma'lum bo'lgan. 2020 yil 22-oktyabr kuni piyoda Azimatov Sobir Boymatovichning farzandi Azamatov Doniyor Sobirovich dastlabki tergovga murojaat qilib kelgan va ushbu holat yuzasidan o'z otasini, ya'ni marhum piyodani tanib olish uchun ko'rsatilgan. O'tib piyodalar uchun ajratilgan trotuar yo'lka bormi? Yo'q. Ular shu yo'lni qatnov qismidan ketayotgan edilar. Qatnov qismidan. Haydovchi harakatlanishi davomida o'zini yo'nalishida yuziga kelishi mumkin bo'lgan xavf yoki to'siq mavjud bo'ladi. Har qanaqa holatda ham haydovchi ushbu aniqlangan holatda, ya'ni piyodamizni o'zini yo'nalishi bo'ylab ketayotgan bo'lsa, to'siqni aylanib o'tish choralarini ko'rish kerak bo'ladi va bu aylanib o'tish choralarini ko'rish jarayonida yo'l transport harakati bo'yicha boshqa qatnashchilarga ham xalaqit bermagan holatda ushbu chorani ko'rish kerak bo'ladi. Haydovchi To'lagan Xurshid Maqsudjonovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan ayb e'lon qilinib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat kodeksining 266-moddasi transport vositasi harakati xavfsizligi qoidalarini buzish deb nomlanadigan bo'lsa, bu qasddan sodir qilingan jinoyatli turkumiga kirmaydi. Bu ehtiyotsizlik orqasidan sodir qilingan jinoyatli turkumiga kiradi. Endi shu holatdan kelib chiqadigan bo'lsak, albatta hech qaysi haydovchi ham, masalan, uydan ko'chaga chiqib ketayotganda bugun avtohalokat sodir qilaman yoki hech qaysi fuqaro ham, piyoda ham bugun qanaqadir ma'lumla shunaqa bir noxush holat ro'y beradi, ko'chaga chiqmaydi. Lekin bu degani yo'l transport hodisasini sodir etish kerak degani emas. O'tkazilgan tadqiqotlar yo'l transport hodisalariga olib keluvchi bir qancha sabablarni aniqlagan. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik, tezlikni oshirish, mast holatda avtomobil boshqarish, yo'llarning talabga javob bermasligi, jumladan yog'ingarchilik vaqtida yerning muzlashi, mashinadagi texnik nosozliklar yo'l transport hodisalarining yuzaga keltiruvchi omillardan hisoblanadi. Bu ro'yxatdan o'rin olgan holatlarni hech bir haydovchi uchun noma'lum deb bo'lmaydi. Lekin achinarli tomoni shundaki, ayrim haydovchilar nazariy tomondan qanchalik ko'p ma'lumotga ega bo'lsalar-da, amalda o'z bilimlaridan to'g'ri foydalana olmaydilar. Aniqrog'i buni lozim topmaydilar. So'nggi pushaymon esa vaqtni ortga qaytarishga, bevaqt hayotdan ko'z yumganlarga jon ato etishga imkon bermaydi. Imkoniyat darajasida farzandlarimizni ham, ota-onalarimizni ham yolg'iz qoldirmasdan iloji boricha nazorat ostida olib yurishga e'tibor qaratishimiz kerak. Taklif tariqasida endi hammamizni har xil to'g'ri, hammani oilasida har xil holat bo'ladi. Kimdadir yosh kattalashgan sari xotira susayishi bo'ladi. Bitta narsani men iltimos qilib ham taklif tariqasida fuqarolarimizga aytgan bo'lardimki, yosh kattalashgan sari odamni ma'lum bir ma'noda uni yolg'iz qoldirish kerak emas deb hisoblayman. Lekin baribir bizni ko'rishimiz mumkinki, shunga o'xshash hozirgi sizlarga aytib o'tgan holatimizdagi noxush holatlar ham uchrab turadi. Shuni inobatga oladigan bo'lsak, imkoniyat darajasida ota-onalarimizga ularni fuqarolik pasportlari mavjud. Fuqarolik pasportlarining orqasiga o'zimizning telefon raqamlarimizni yozib, har bir kiyimlarning orasiga hisob qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi yo'l transport hodisasi natijasida voqea joyiga chiqqan tezkor tergov guruhi ham fuqaroning shaxsini aniqlashga qiynaldi. Va buning natijasida oradan ma'lum bir ancha vaqt o'tib ketdi. Marhum shaxsimizni piyodani oila a'zolari ham qancha siqilishdi buning orqasida, buning natijasida. Va mayli eng og'riqli joyi nima deb bo'ladi? Bu narsani aniqlangandan keyin kimligi, uni oila a'zosiga yetkazish bu juda ham og'ir narsa hisoblanadi.
ko'chaga chiqqach har birimiz yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Demak, yo'l harakati qoidalarida amal qilishimiz majburiy deb belgilangan qoidalarga to'liq rioya etishimiz shart. Bu qoidalar ko'p emas, ularga amal qilish ham ortiqcha kuch yoki e'tibor talab qilmaydi. Lekin afsuski, barcha harakat ishtirokchilarini doimo yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilgan holda harakatlanadilar deb ayta olmaymiz. Oxirgi vaqtlarda meni o'zimni ko'p e'tiborimni tortayotgan yo'l transport hodisalariga avtomashinalar va velosipedlar o'rtasida sodir bo'layotgan to'qnashuvlar ko'p e'tiborimni tortayotdi. Bu holatimiz 2020-yil 5-oktyabr sanasida sodir bo'lgan. Velosiped haydovchimizni ehtiyotsizligi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lib o'tgan. Ya'ni mana kuzatyapmiz. Bu Toshkent shahar Shayxontohur tumani Bunyodkor ko'chasi. Bu yerda mana velosiped haydovchimiz harakatlanib ketmoqda. Velosiped haydovchisiga nisbatan chap tomondan Cobalt avtomashinasi harakatlanib ketmoqda. Endi velosiped haydovchimizni orqa o'ng tomondan harakatlanib ketayotgan mana hozir ko'rishimiz mumkin, adashmasam, Lacetti rusumli avtomashinasi urib yubormaslik uchun signal chaldilar. Va bundan cho'chib ketgan velosipedchimizni rul boshqaruvini chapga o'zgartirib, Cobalt avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir etdilar. Natijada o'zlari tan jarohati oldilar mana. Aniq faktlarga murojaat qiladigan bo'lsak, yo'l transport hodisalari sodir bo'lishiga sabab omillar orasida haydovchilarning bir qator qoidabuzarliklari bilan birga yo'l harakati qoidalarini umuman o'ziga aloqasi yo'q deb hisoblaydiganlar, ya'ni piyoda va velosiped haydovchilari ham o'zlariga yarasha o'rinni egallab turibdilar. Ya'ni bunda bizga ko'rishimiz mumkinki, mana masalan hozirgi holatda hozirgi mana videoni ko'ramiz va men buni ta'riflab beraman sizlarga. Avtomashinamiz chorohada turibdi. Chorohadan svetoforni o'sha yashil ishorasi yongandan keyin, yashil chiroq yongandan keyin qo'zg'alishni mana boshlab, yashilda yurdilar. Haydovchi harakatlanib ketyapti bu yerda. Harakatlanishi jarayonida haydovchiga nisbatan o'ng tomondan chap tomonga velosipedchimiz velosipedda haydagan holatda mana ko'rib turibsizlar. Haydagan holatda harakatlanib o'tayaptilar. Harakatlanib o'tyaptilarda va bu yerda to'qnashuv sodir bo'ldi. Endi ko'rinib turibdiki, bu yerda o'sha velosiped haydovchisi yo'l harakati qoidalari talablarini qo'pol buzganligi oqibatida bo'ldi. O'zlari tan jarohati oldi. Tan jarohati olganlar. Endi hozir ularga nisbatan qonunlarimizda qanaqadir jazo chorasi nazarda tutilganmi? O'zining ehtiyotsizligi natijasida o'zi tan jarohati olayotgan bo'lsa, endi bu holatimiz jinoyat hisoblanmaydi. Bu holatimiz ma'muriy huquqbuzarlik hisoblanadi. Aynan shu kabi yo'l transport hodisalari mutasaddilarni o'ylantirishi kerak. Yo'llarda yuzaga kelayotgan tartibga zid holatlar, sodir etilayotgan qoidabuzarliklarning tahlili harakat ishtirokchilari yo'l harakati qoidalarini yaxshi o'zlashtirmayotganliklarini, ayrimlari esa bu qoidalar bilan umuman tanish emasliklarini ko'rsatadi. Avtomashinani boshqarish huquqini beradigan haydovchilik guvohnomasini fuqaro o'qib oladi, imtihondan o'tadi. Sog'lig'i bo'yicha tibbiy ko'rikdan o'tadi-da, keyin haydovchilik guvohnomasini oladi. Velosipedni boshqarish uchun hech qanaqa bir guvohnoma kerak emas. Buning uchun o'sha yoshlarimiz ham, voyaga yetmagan shaxslarimiz ham velosiped haydashi mumkin bo'ladi. Yosh katta bir dodalarimiz yo o'sha buvijonlar ham misol uchun velosiped haydashi mumkin bo'ladi va hozirgi holatda ham mana ayol velosipedchi velosiped haydab ketayotganda to'qnashuv sodir bo'ldi. Videoni davomiga e'tibor beradigan bo'lsak, taxminan aytaylik bir 20-25 metr oldinda piyodalar o'tish yo'lkasi mavjud. Yo'l harakati qoidalari kitobimiz mavjud. Bu kitobimiz sotuvda bor. Maslahat tariqasida ham ota-onalarga ham o'sha umuman oilada hech bo'lmaganda mana shu kitobni olib farzandlarimizga o'qitishimiz kerak deb maslahat beraman. Bog'cha maktablarda o'rgatiladi-ku. Bundan tashqari avtomaktablarda ham 2 oydan sal oshiqroq muddatga mo'ljallangan dars soatlari bor deb e'tiroz bildirishga shoshilmang. Oldingi qoidalarga ko'ra, velosiped haydayotgan shaxs, velosipedchi yo'lni qarama-qarshi tomondan ya'ni avtomashinalarga nisbatan qarama-qarshi tomondan harakatlanish kerak bo'lgan edi. Hozirgi kunda yo'l harakati qoidalarining 66-bandiga asosan velosipedlar, mopedlar, aravalar, miniladigan yoki yuk ortiladigan hayvonlarning yo'lning chetki o'ng bo'lagida imkon boricha
o'ng tomondan bir qator bo'rib harakatlanishiga yo'l qo'yiladi. Agar piyodalarga xalaqit bermasa, yo'l yoqasidan harakatlanishiga ham ruxsat etiladi deb ko'rsatib o'tilgan. Va bundan tashqari velosiped haydovchilari uchun qo'yiladigan taqiqlar ham mavjud bo'ladi. Ya'ni rulni bir qo'lda ushlab harakatlanish bu taqiqlanadi. Yo'lovchi tashish taqiqlanadi. Velosiped yo'lkasi bo'lgan holda yo'lni qatnov qismida harakatlanish taqiqlanadi. Ya'ni hozirgi videoda ham biz shuni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana videoga e'tibor beraylik, piyodalar o'tish joyi mavjud. Hozirgi vaziyatda bizani velosipedchimizni erinmasdan piyodalar o'tish joyigacha velosipedda kelib, velosipeddan tushib, velosipedni yetaklagan holatda yo'l qatnov qismini kesib o'tishlari kerak edi. Hozir mana velosipedchi fuqaroni yetarli darajada o'sha yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilimga ega emasliklari natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti va buni natijasida o'zlari tan jarohati oldilar. Maktablarda boshlang'ich sinf o'quvchilariga yo'l harakati qoidalari tarbiyaviy soatda o'tilishi majburiy etib belgilangan. Bu darslarning o'tilish yoki o'tilmasligi boshqa masala. O'tilgan taqdirda ham bolajonlar piyoda yo'lni qayerdan kesib o'tishi-yu, svetoforda nechta rangli chiroq borligidan boshqa ma'lumotlarni bilmaydilar. Yillar davomida shu tartibda tashkil etilgan yo'l harakati qoidalarini o'qitish tizimi ijobiy emas, balki salbiy samara bermayaptimi? Maktabga endigina qadam qo'ygan bolajon 17 soatlik dars mobaynida piyoda yo'lni zebradan kesib o'tishi va svetoforning 3ta chirog'i borligi haqida ma'lumot oladi va bu ma'lumot uning xotirasida qancha saqlanib qoladi, buni bilmaymiz. Vaholanki, yo'llarda piyoda va haydovchilardan tashqari velosiped boshqarib harakatlanuvchilar ham bor. Ular yo'l harakati qoidalarini qayerda va qanday o'zlashtiradilar? Biz bilmaymiz. Agarda bilsangiz, bizni ham xabardor eting. Biz bilamiz, maktablarimizda darslar o'tiladi, yo'l harakati qoidalari, ogoh bo'ling, hattoki yo'l harakati oliylari ham tashkil etilgan maktablarda bizni ko'rishimiz mumkin. Faqatgina davlatning o'zini harakati bilan bizni biror natijaga erishishimiz qiyin-da. Birinchi navbatda odamlar o'zi shu narsani tushunib yetishi kerak. Haqiqatan shu narsa menga kerak edi. Masalan, men o'zim shaxsan o'zim xohlamayman. Xudo saqlasin, ertadan keyin qaysidir mana bitta oila a'zoim yo'l transport hodisasi natijasida bir tan jarohati olishini yoki bir vafot etish holatini. Xudoni o'zi asrasin uning holatidan. O'shaning uchun oilada ota-ona mavjud bo'ladi. Har bitta oilaning asosi o'ziga ota-ona bo'ladigan bo'lsa, ota-ona farzandlariga, hatto qariya ota-onasiga ham shunaqa holatlarni tushuntirib o'tish kerakki, yo'l harakati qoidalariga amal qilsin. Ayniqsa hozirgi kunda. Hozirgi kunda bizni ko'rishimiz mumkinki, mana avtomashinalarimiz juda ham ko'chada ko'p. Har xil qoida buzish holatlari juda ham ko'payib ketgan. Shuni natijasida hamma o'ziga tegishli bo'lgan narsani o'zi uchun o'qib, o'rganib, o'zi uchun tegishli bo'lgan narsani qoida bo'yicha amalga oshiradigan bo'lsa, bizni kelgusida haqiqatdan ham qanaqadir bir natijaga erishamiz. Jarimaga tortilayotgan haydovchi jarima miqdorlarining yuqoriligidan emas, balki o'qigan avtomaktabida to'liq bilim va ko'nikmaga ega bo'lmaganidan. Shunday bo'lsa-da, haydovchilik guvohnomasini qo'lga kiritib, avtomobil boshqarayotganidan. Bunga esa kimlardir yo'l qo'yganidan, kimlardir bu masalaga loqaydligidan achchiqlanishi kerak. Chunki avtomobil boshqarish sir asrorlari bilan birga yo'l harakati qoidalarini mukammal bilmaslik eng avvalo shu insonning o'ziga zarar. Yo'l harakati qoidalari bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlarni tergov qilishim jarayonida turli xildagi yo'l transport hodisalari bilan oz duch kelamiz-da. Shaxsan o'zim fuqaro sifatida fuqarolarimizga o'zim maslahatim-da bu. Men o'zim ko'ryapman, har kuni navbatchilikka tushamiz, ko'ryapmiz. Hattoki odam o'limi bilan bog'liq bo'layotgan holatlar ham mavjud bo'yapti. Shu narsani odam o'zini ko'zi bilan, o'zini tanasi bilan his qilib ko'rgandan keyin boshqacha ko'z bilan qaraydi. Oilamga borgan vaqtimda oila a'zolarimdan ham iltimos qilaman, ham talab qilaman. Yo'lda yurganda piyoda bo'lasizmi? Yo'lovchi bo'lib boshqa mashina, avtotransport vositasiga chiqasizmi?
kim bo'lishingizdan qat'iy nazar yo'l bilan bog'liq bo'lgan holatda ehtiyotkorlik choralarini ko'rish kerak bo'ladi. Hozir yoshlarimiz quloqiga naushnik taqib ko'chadan yuradi, u yoqqa o'tadi, bu yoqqa. Telefonda gaplashib yo'l qatnovi qismini kesib o'tadi. Piyodalar belgilanmagan joylardan kesib o'tishi natijasida ham yo'l transport hodisalari sodir bo'ladi. Mana endi taklifimizni bildirmoqchimiz. Hammamiz juda yaxshi yodlab olgan yo'l qoidasi, umr foydasi nafaqat chiroyli ibora bo'lib qolmay, balki haqiqatan ham samara berishini istasak, yo'l harakati qoidalarini o'qitish va o'rgatish tizimini shakllantirish zarur. Agarda maktablarda yo'l harakati qoidalari faqat boshlang'ich sinflarda bir necha soat davomida emas, balki yillar davomida yuqori sinf o'quvchilariga ham puxta o'rgatilsa, ehtimol yo'l harakati qoidalariga amal qiluvchilar soni ortgan. Qoidabuzarliklar, yo'l transport hodisalari soni esa qisqargan bo'larmidi? Bu bizning bir taklifimiz. Mutasaddilar o'ylanib ko'rishlariga, masalaga yechim topishlariga ishonamiz. Lekin bu qachon bo'ladi? Ungacha o'zlashtirmagan qoida talablarini bajara olmayotgan harakat ishtirokchilari qancha mablag'larni jarima to'lashga sarflaydilar? Qancha insonning hayot shami bevaqt so'nadi? Buni bilmadik.